Ey farzand, sening yo'ling poylovchilar ko'p. Har tarafdan to'r tashlab ovlovchilar ko'p. O'zlarin haq ko'rsatib chorlovchilar ko'p. Lek o'zingga ishonsang, topilgay imkon. Oq u qorasini tanitsa hayot. Yolg'iz qolgan bo'lsang bir o'zing hayhot. Hali ham kech emas, vijdoning uyg'ot. Giyohvandlik bo'lmas, to'g'ri yo'l ishon. Undan alamingni olaman desang, aslida zaharni asal deb bilsang, ko'ra bila turib shu yo'ldan yursang, boshqa ortga qaytishga bo'lmaydi imkon. Unutganday bo'lasan go'yo dunyoni, iste'mol qilganda o'sha ro'yoni, kelajagingni qoplar zulm ziyolar, shunday rohat bormikan qilasan gumon. Nima ham toparding giyohvandlikdan? Hali kech bo'lgan yo'q, qayt tubanlikdan. Ortiqroq baxt bormi chin farzandlikdan? Seni vatan kutyapti, umidli o'g'lon. Giyohvandlikka yo'q degin, hayotni tanla.